Xabaringiz bor, shukullarda havo haroratining keskin pasayishi kuzatildi. Xo'sh, mevali bog' va tokzorlar. Ertaki kartoshka va sabzavot ekinlarini sovuq ob-havoning salbiy ta'siridan qanday asrash mumkin? Qishloq xo'jaligi vazirligi matbuot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhamiz aynan shu mavzuda. Sinoptiklarning ma'lum qilishicha, 17-20 mart kunlari respublikamizda sovuq havo kuzatiladi. Barchamizga ma'lumki, ana shunday jarayonda gulga kirgan daraxtlar, shuningdek, ertachi pishar qishloq xo'jaligi ekinlarini sovuqdan asrab qolish eng muhim masalalardan biri. Bu bo'yicha mutaxassislardan iborat tezkor guruhlar tashkil etildi va respublika shtabiga qishloq xo'jaligi vazirligi boshchilik qilmoqda. Mana biz turgan dalada esa daraxtlarni shaxmat usulida dim qilish bilan sovuqdan asrab qolish bo'yicha tegishli chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Tezkor ishchi guruhlarga ilmiy tadqiqot institutining domlalari, ishchi guruh rahbarlari, tumanni mutasaddi rahbarlari biriktirilgan. Ishchi guruh asosiy vazifasi joylarda sovuq urush xavfi bo'lgan maydonlar, ya'ni mana ko'rib turganlardek gullagan uri bog'lar, shaftoli bog'larini tezlik bilan aniqlab, tafsilot berib borilmoqda va bu tadbir butun respublika bo'yicha amalga oshirilib, kechagi kunduz ob-havo haroratini kuzatib boryapmiz. Hozirda yurtimizda bodom, o'rik va shaftolning ba'zi navlari gullagan bo'lib, ana shu daraxtlarni sovuq urush xavfi mavjud. Mutaxassislarning fikricha, ertaki bug'doy, kartoshka va boshqa sabzavot ekinlariga katta zarar yetmaydi, balki kechikishi mumkin. Gullagan daraxtlarni esa sovuqdan himoya qilishning eng samarador usuli bog'lar orasiga shaxmat shaklida hashak, poxol, shoxshabbalar uyumlari hosil qilinib, tutatiladi. Bu usulni oldindan gidrometeorologiya ogohlantirganda bir hafta, 5 kun, 4 kun burun bog'larga tayyorlab qo'yamiz, tutatuvchi moslamalarni. Bu eski o'zimizda nishxurt deymiz, xashak yoki balon, boshqa bir 20-40 metr oraligida tayyor qo'yilsa, kechqurun sovuqdan asrash maqsadida tutatilsa, tuganaklarni, daraxt hosilidagi gullarni ma'lum miqdorda asrab qoladi. Dehqon tilida aytganda, kechki salqin soat 17:00 beshtadan keyin sovuq havo turishi mumkin. Shuning uchun havo ochilib ketsa, buni oldindan tayyorlanib, soat 16:00 yoki 15:00larda yaqishni boshlab yurishimiz kerak. Eski bobo dehqonlari hammasi biladi bu usulni. Bundan foydalansak, hosilni ma'lum miqdorda asraydi, ertaga bozorimiz to'kin bo'ladi. Ilmiy asoslangan tavsiyalarga ko'ra, bog' va tokzorlarga bir tekisda eni 1 m 25 cm, 1,5 metr balandligi 50-75 cm'dan to'p-to'p qilib tutatqi uyumlari qilinadi. Daraxtlarning yoshi va qalin siyrakligiga qarab har bir gektarda 100-200 ta uyum hosil qilish kerak. Tutun bog' ichiga qarab yaxshi yoyilishi uchun uyumlarni bog'ning shamol esadigan tomoniga qo'yish lozim. Harorat +1 gradusga tushishi bilan uyumlarni tutatish tavsiya etiladi. Qishloq xo'jaligi vazirligi boshchiligidagi tezkor shtab tomonidan butun respublika bo'ylab guruhlar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Ular hududlarda sovuq ob-havo oqimining bozorlar hamda qishloq xo'jaligi ekinlariga salbiy ta'sirining oldini olish bo'yicha barcha zarur chora-tadbirlarni ko'rishmoqda. Samarqand viloyatida ham mutaxassislar tomonidan bu borada tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi. Sovuq oqim kirib kelish natijasida g'allani naychalash fazasiga o'tgan qismiga sovuq oqim zarar yetkazishi mumkin. Buning uchun hozir yillar mobaynida sinalgan, dehqonlarimiz amaliyotdan o'tgan usullardan g'alla maydonlariga qo'l yordamida selektralarni sepish, kam miqdorda suvlarni oqizib qo'yish, sharbat usulida g'allani sug'orish amaliyoti g'allani sovuqdan asrashga yordam berish isbotlangan. O'shaning uchun g'alla maydonlarimizni qo'l yordamida selektralarni sepishimiz kerak, sharbat usulida g'alla maydonlarimizni sug'orishimiz kerak. Shuningdek, tezkor guruhlar mirishkorlarga ertaki muddatlarga ekilgan sabzavotlarni sovuqdan himoyalashga doir tavsiyalarni ham berishmoqda. Masalan, yerdan unib chiqqan ayrim sabzavotlarni sovuqdan himoyalash uchun egat ustini polietilen plyonka bilan yopish, sholi qipig'i, poxol yoki chirigan mahalliy o'g'it bilan yengil qoplash yoki bunga imkoniyat bo'lmagan taqdirda kechki suv qo'yiladi va maydon atrofiga uyumlar to'planib, ular tutatiladi.